Hammaga assalomu alaykum. Так, hozir olib qoldik. BYD Champion, bu ham remontdan kelgan. BYDda kasal bor, o'sha joyi yirtilib ketgan bo'lgan. Buniki, короче, полностью almashtirishgan anaqasini. Так, сиденье yuvamiz, ikkita сиденье ga yechamiz. Обшивка lar yuvish kerak, пробег i ko'p. Bularni ham yecharkanmiz ham. Salpanlarni olib tashlaymiz полностью. Ko'rinarmikan ostiga? Бермудский треугольник мусор bo'lib yotibdi. Xizmatli bo'lsam aloqadamiz. Всем удачи. Charchamanglar. Да.